Hammani nega Mona Liza dunyodagi eng mashhur tasviriy san'at asari sifatida e'tirof etilishi va u qanday qilib bunchalik mashhurlikka erishgani qiziqtirsa kerak? Bu bo'yicha odamlarda bir qator taxminlar mavjud. Kimdir buning sababi Mona Lizaning sirli tabassumida desa, kimlardir uning shaxsiyati bilan bog'liq sanoatda deb o'ylaydi. Yana kimlardir bu bevosita Leonardo da Vinci mashhurligi bilan bog'langan degan nazariyani ilgari surishadi. Lekin aslida Mona Lizaning mashhurligi har uchala variantda ham emas. Shak shubhasiz u albatta nodir san'at asari, lekin 1900-yillar boshida u bunchalik mashhur emas edi. Aslida asarni o'g'irlagan va uni shunchalik mashhur bo'lishiga sabab bo'lgan o'g'riga rahmat aytish kerak. Mona Liza 1911-yil 21-avgustda o'g'irlab ketilgan. O'g'ri Vincenzo Perugia asli italyan bo'lib, Fransiyaning Louvre muzeyida ishlagan. Unga muzeyda Mona Liza suratiga shishadan ramka yasash vazifasi topshirilgan edi. U ishini tugallagandan so'ng galereyani tark etmaydi va butun tun davomida shkaf ichiga yashirinib yotadi. Keyin kun ertalab galereya ochilganda o'g'ri Perugia Mona Liza suratini o'ralgan holda kurtkasiga ichiga yashirib muzeyni tark etadi. Birinchi kuni rasmning yo'qolganini deyarli hech kim sezmaydi ham. Muzey ishchilari rasm restavratsiya jarayonida bo'lsa kerak deb o'ylashadi. Bu vaqtda Mona Liza hozirgidek mashhur emas edi. U hattoki qattiq qo'riqlanmas ham edi. San'at asari muzeydagi zalda oddiy holda, hattoki devorga mustahkam osilmagan holatda turar edi. Rasm o'g'irlab ketilgandan 2 kun o'tgach, muzeyga Mona Lizaning portretini chizish uchun eskiz chizuvchi rassom tashrif buyuradi. Va u rasmning yo'qolganligi haqida muzey rahbariyatiga xabar beradi. O'g'ri haqida media orqali butun dunyoga jar solinadi. O'sha paytdagi barcha gazetalar Mona Liza surati yo'qolganligi haqida birinchi sahifasida yozishadi. Shundan keyin Louvre muzeyi dunyoga mashhur bo'lib ketadi. Odamlar muzeyga shunchaki avval rasm turgan bo'sh joyni ko'rish uchun ham tashrif buyura boshlaydi. O'sha paytda politsiya ham o'rin topa olmaydi. Hattoki buni Pablo Picasso qilgan degan shubhaga ham borishadi. Chunki bu paytda haqiqiy o'g'ri Vincenzo Perugia g'oyib bo'lgan edi. Keyingi o'tgan 2 yil ichida Mona Liza odamlar xotirasidan asta-sekin unutila boshlaydi. Lekin 1913-yilda san'at asarlarini olib sotish bilan shug'ullanadigan Alfredo Jerry g'alati maktub oladi. Maktub muallifi o'g'irlangan Mona Liza surati unda ekanligini va u sotmoqchi ekanligini aytadi. Olibsotar Alfredo o'g'ri Vincenzo Perugia bilan Italiyada, aniqrog'i Florensiyada uchrashadi. U rasmni ko'rib, haqiqatan ham asl nusxa ekanligini tasdiqlaydi. O'g'ri Vincenzo rasmni o'g'irlab kelib, o'tgan 2 yil davomida uni yotoqxonasida yashirincha saqlab kelayotgan edi. Shundan keyin Vincenzo Perugia politsiya tomonidan qamoqqa olinadi. Sudda undan nega Mona Liza suratini o'g'irlaganligini so'rashganida, u Mona Lizani sevib qolganini aytadi. U shuningdek, Da Vinci italyan bo'lganligi uchun surat ham Italiyaga tegishli deb aytadi. Shu sababli u rasmni uyiga qaytib olib ketmoqchi ham bo'ladi, lekin aslida u adashgan edi. Tarixdan ma'lumki, Leonardo Da Vinci umrining oxirgi yillarida Fransiyada yashagan. Da Vinci Mona Liza suratini Fransiya qiroli Fransua 1-ga sotgan. Shu sababli ham Mona Liza Fransiyaning mulkiga aylangan. O'g'ri Vincenzo Perugia 1 yillik qamoq jazosiga hukm etiladi. Lekin advokat tomonidan vatanparvar sifatida e'tirof etilgan va u bugun kungacha tarixdagi mashhur o'g'rilardan biri sifatida tilga olinadi. Shundan keyin Mona Liza surati dunyoga mashhur san'at asariga aylanadi. Mona Liza bugungi kunda dunyodagi eng qimmat rasmlardan biri hisoblanadi.
u tarixdagi eng qimmat sug'urtalangan tasviriy san'at asari sifatida Guinness rekordlar kitobiga kiritilgan. Bizning kanalimizga a'zo bo'ling va qiziqarli ma'lumotlarni kuzatib boring.